Ana, mashina ham qulflandi. Nodir aka, mashina o'zingiznikimi? Ertaga to'ydan keyin boshqaniki bo'lib chiqmaydimi? O'zimniki. Kipriging o'zingnikimi? To'ydan keyin boshqaniki bo'lib chiqmaydimi? Qalay bo'lar ekan? To'yimizni qayerda qilamiz? Viloyatda dang'illama qilib qilamiz. Toshkentda qilaylik. E, Toshkentda qilsak, bunday chach ektirib olishim kerakda. O'rtoqlarning oldida красавчик bo'lib turishim kerak. Soch ektirmaysiz, menga shu turishingizda yoqasiz. Onangni ham girdi qizi, diding zo'rda, chataqsan. Ketdik, yur. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Bitta чёткий kuyov kurtka qilib bering, aka. E, как раз Brend Rose do'konimizda скидка bo'lyapti. Любой kurtkalarimizni narxlari 189 mingdan. Uzunidan qilib bering, bellarda o'rab tursin, belni baquvvat qilay, yaqinda to'yimda. Aka, to'yga kiyishga, to'ydan keyin kiyishga bosh oyoq sarpo bormi? E, Brend Rose do'konimizda любой narsa topsangiz bo'ladi. Shim, oyoq kiyim, shalvar, ветровка larni любой 99 ming so'mdan. Bu скидка 2 dekabrgacha amal qiladi. Ha, buni tezroq yechiladimi, aka? Nega? To'ydan keyin uyga tez-tez kirib chiqaman-da. Shahnoz, kimga qarayapsan? Akam. E, akang bo'lsa, yur, tanishtir. Yo'q, akamni jahli yomon. Akam boksyor. Siz turib turing, hozir kelaman. Assalomu alaykum. Shahboz aka? Shahnoz? Kim bu bola? Akam. Akang bo'lsa, yur, tanishtir. Yo'q, akamni jahli yomon. Akam boksyor. Akasi bo'lsa, как раз ko'ngli yo'l topadigan payt. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Tuzukmisiz? aka, Alaykum assalom. yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Singizni shunaqa baxtli qilaman, hayotda maza qilib yashang. Singlim? Akasimisiz? Yigitiman. Men yigitiman. Siz akasiz-ku. Boksyormisiz? Siz boksyorsiz. Jahlingiz tezmi? Sizni jahl... E, birontasi to'g'ri chiqmayapti-ku. Shahnoz, demak senga kallar yoqarkan-da?